so'zligi уже profil ochilib bo'pti akalar. Zo'r narxda deb boshlamoqchi edim, avtotuningi bratlesimga tushib qoldi akalar. Sutekin deb boshlamoqchi edim, komilli profil esimga tushib qoldi akalar. Eng arzoni deb boshlamoqchi edim akalar. Eng arzon deb Usom aka, Farruh akamgalarning ismi esimga tushib qoldi akalar. Nima deb boshlasangiz shu mashina sotilar ekan akalar. Narxi bor-ku. $21,900 bo'lsa beraveraman deyapti. Dual motorli, ya'ni ikkita motor hisoblanadi. 0 dan 100 ga 3.9 sekundda chiqadi. Bu mashinani haydab ko'rganlar o'zi yaxshi bilishadi. Mashinani lekin baraka qo'ymasanglar bo'lmaydi. Bu mashinani saloni haqiqiy biznes klass desa bo'ladi akalar. Sideni Abduf Abagrev, даже orqalarida ham xuddi shu funksiyalar bor akalar. Даже regirovkalarni ham qilsanglar bo'ladi. Mana akoprintlarni ko'ryapsizlar akalar. Yo'naveribdi o'zi yo'q. Xudo xolisa mashina sizlarga 100% yoqadi. Balonlari yaxshi sostenib turibdi. NFC beskuchoy do'stlari bor, даже prisoskalarigacha zo'r ishlab turibdi. Ko'rishingiz mumkin. Tortib olishidan. Tonirovka ruxsatnomalari 11 oy bor. Panorama tomlari bilan juda go'zal bo'lib turibdi akalar. Ko'rishingiz mumkin. Kraskasi mana shu kalinkasida petnosi bor. Qolgan joylari toza. Bemalol sizlarni o'qib ko'rsatib olsanglar bo'ladi. Telegram kanalimizga o'tib olinglar. Inshaalloh hamma mashinalarimiz birinchi bo'lib Telegram kanaliga qo'yilyapti. Kirib, ko'rib, arzon narxlarda mashinalarimizni xarid qilib chiqib ketsanglar bo'ladi. Rahmat kattakon, joningiz sog' bo'lsin akalar.